Tolibon hukumatı taryok yetiştirish va savdosi keskin tushganligini aytmoqda. Ichki ishlar vaziri o'rinbosariga ko'ra, urushlar, iqtisodiy tanazzul, ishsizlik va xorijiy yordamlarning keskin to'xtatilishi oqibatida aholi nochor qolib, taryok yetishtirish kun kechirish yo'llaridan biriga aylangandi. Ammo hozirda bunga qarshi choralar ko'rilib, uning keskin kamayishiga erishilgan. تریاک یتشترش و ناقانونی سوداسنو کمیترش که حکومت قطعی قرار کلگن. طالبان حکومت اتگن یل تریاک یتشترشنو مملکت بویلب من کلگند. بی بی سی اتگزگن تدقیقات خم مملکت ده تریاک که قرش کرش کتیاتگن لگنو کرستگند. طالبان رسمی سیگه کوره شو بلن برگه متادلرن دوالب اولرگه قلو خم بیرلمقده. Biz 99 ming mutadni davolashga imkon berdik. Ulardan 75 mingi hozirda uylariga qaytgan. Birlashgan Millatlar tashkilotiga ko'ra, Afg'onistonda ko'knor yetishtirish oxirgi vaqtda 95% ga kamaygan.